Ko'ramiz bugun radarimizga kimlar tushgan ekan. Erkak bir ayolni sevib turib, ikkinchi ayolni sevib qolishi mumkinmi? Yo'q. Faqatgina sevmagan erkakkina boshqa ayolga ko'z qo'yishi va uni sevib qolishi mumkin. Haqiqatan ayolini sevgan va uni qadrlaydigan erkak hattoki yon atrofidagi ko'zlarga e'tibor bermaydi. Va agar siz bu holatda faqatgina uning o'ynashi aybdor, o'ynashi sababli menga xiyonat qilyapti deb o'ylayotgan bo'lsangiz, demak juda ham qattiq adashasiz. Bunday holatda ham erkakning, ham ayolning o'rtada aybi va kamchiliklari bo'lishi mumkin. Obligatsiyani bunga aniqlik kiritish va o'z ustingizda ishlashni unutmang. Aynan qanday qilib mana shu ustingizda ishlash mumkinligini va bu holatni to'g'irlash mumkinligini bilmoqchi bo'lsangiz, obligatsiyani mening profilimga obuna bo'lishni unutmang. Tojik qizlar o'z asli chiroyli. Bugungi rolik homiysi Adinix Bet kompaniyasi. Ushbu kompaniyadan ro'yxatdan o'tib, o'z omadingizni sinab ko'ring. Sayt manzili kommentariyada. Vashcha chiroyli qiz ekansiz. Bo'lar ekan, mana shunaqa qizlar ham, buno bilan ommaviy, zamonaviy takoy. Такая прекрасная. Chisti toshkentlik qiz bo'lsiz kerak, menimcha markaz bir Sibir oybelida katta bo'lgan-a. Lo. Aka, asabimga ta'sir ko'rsatmang. Do'stim, bo'rini og'zi qon bo'lgan bilan bo'rini og'zi qon bo'lsa, bo'rini og'zi qon bo'lgan bilan do'stim, u sirkda o'ynamaydi. Bo'ri bo'lsa, bo'ri do'stim. Jonim masalim. Samo glavsinga sog'lik. Xudo bizga mukofot berib, shunchalik qaytarib berdi. Endi nima deyman? Xudoning mukofoti bizga kerak. Xudoning mukofoti. Mana shuncha oilamiz, bolalarimiz, hamma xursand. Mana shu kunga yetib kelganing uchun. Shuncha senga eng avvalo shukr. Eng avvalo sog'lik tilayman. Boshqasi hammasi topiladi. Ko'ryapsan? Rahmat jonim. O'zing ko'rding. Hammasi topiladi, faqat sog'liq. Shuning uchun sog' bugun, salomat bugun. Bolalarimiz, nevaralarimiz baxtiga, meni baxtimga. Onajoning, adajoning baxtiga, akang, yangalaring, kelinlaring baxtiga sog'-salomat bo'l. Qudalaring bor yoningda. Shukr, yetganiga shukr. Mana shunga intilib yashash kerak endi bu yerga. Boshqa qolgan hammasi chepuqa. Qani endi ma'no, qani? Qatta topinglar ma'noni. Oq bo'lib, qora bo'lib chiqsa-chi, qora oq bo'lib chiqsa-chi balki. Cobalt, Mercedes Benz, AMG. Bugun bitta ketib olgan yigit oldim kelib, sizga 1000 dollarga Labuten tuflini olib beraymi dedi. Olib bering desam, faqat shartim bor-da, qanaqa shart? Bir kecha mehmoningiz bo'lishim kerak dedi. Mana kimdi bo'lyapsiz, soka? Uyam qochib ketdi. Kimdi bo'lasiz? Men ular qizlardan emasman dedim. Nima deyman boshqa? Asa keldi oyi. Xotin! Uchyapsan! Uchyapti xotin! Pichoq beringlar arqani kesishga. Biz nima deymiz? Vaqtda shola ashina tur ba'da. Xotin, sen ishting. Siyarsingga yetding. Çay yok artık. Artık yetişeceğim.